Biz oilada to'rtta qiz, bitta o'g'ilmiz. Men ikkinchi farzandman. Dadam mesela dalada ishlashgan, qurilishda ishlashgan, ish bo'lmagan vaqtda novvoychilik qilishlariga ham to'g'ri kelgan. Onamda eng kichik ukam tug'ilganda qo'llarida chaqaloqlari bo'lgan. Dadam yopgan nonlarni bozorda sotishga yordam berganman. O'sha vaqtda Nozima opa 4-chi sinfda tahsil olar edi. Ota-onasining mashaqqatini his qilib, ularga ko'mak berishga intilardi. Biroq non sotish unga qimmatga tushdi. Kunlarning birida xaridor uning nonlarni ulgurchi sotib olishni aytgandi. Sotganman, keyin sotib pulni hisob-kitob qilayotgan paytimda u shoshib olib ketgan, mashinasiga yuklab, pul hali printerdan chiqilgan pul bo'lgan, u haqiqiy pul bo'lmagan. O'sha bir savat nonni aldanib, o'sha qaysidir o'sha nimaga xaridorga bir savat non tekinga to'g'risi bergan, to'g'ri bilishing ham to'g'ri kelgan. O'sha payt hech qachon esimdan chiqmaydi. Yig'lab borganman uyga. Ammo bundan uning ota-onasi ranjimagan. Nozima opani ko'z yoshlarini artib, bunday aldovlar bo'lmasligi uchun doim sergak bo'lishni aytishgan. Masalan, ota-onam ham yosh bo'lganimda to'g'ri tushunishgan, lekin o'zi mana shu zarar meni deb o'sha zarar ko'rishganini hech esimdan ketmaydi. Nozima Fatojiyeva o'zi kabi boshqalar aldanib qolmasligi uchun muhim kasbni tanlashni istadi. Ogohligiga chaqirishda esa jurnalistika muhim kasb deb bildi. Jurnalist bo'lishni xohlar edim. O'sha Dang'ara gazetasi bor edi, biz rayonda, hokimiyat qoshida Dang'ara gazetasida tanlov e'lon qilingan, o'sha o'zbek milliy kiyimi bo'yicha shu mart oylarida e'lon qilingan. Unda 6 sinf o'quvchisi edim, mana shu tanlovda qatnashib, menim yozgan maqolam eng yaxshi maqola deb topilganda va chop etilgan. Shundan keyin ular menga jamoatchi muxbir degan guvohnoma berishgan. Dang'ara gazetasining mushtariylari uchun qiziq bo'lgan mavzularni axtarar edi. Ba'zan o'z maqolalarida firibgarlarga aldanib qolmang deganday so'zlarni yozib qo'yar edi. Erta tong maktab, kunduzi non sotish, kechalari esa maqola yozar edi. Qalam haqqi olgani ham rost. Qalam haqqi olardim. Shunda ham nimaga kirib kelganman, keyin ular bilan o'sha jurnalistlar bilan har xil tadbirlarda birga qatnashardim, boshlovchilik qilardim maktab paytlarida. Keyin o'sha ustozlarim menga sen jurnalist bo'l, sendan yaxshi huquqshunos chiqadi. Sen huquqshunos bo'lsang, jurnalist yo'nalishda ham ishlashing mumkin. Huquqshunos bo'lgin deb tavsiya berishardi. Uxlab yotsa ham ash kitob bilan uxlaydi, o'rnidan tursam kitob bilan uxlaydi. Bu o'zi faqat o'zi o'qibgina qolmay, axirotiyo ukalarni ham ana shunga talab qilgan. Ukalarni ham kirib, ana shu tepasida darsingni qildingmi, o'qidingmi deb haligilardan bilimini talab qilib tekshirib turgan. O'qituvchilik ham qilgan ukalariga. Shunaqangi bu yoshlikdan nima bo'lsa ichini qilib bo'lib, dar o'sha kitobni olardi. Bo'lajak sudyaning oilasi ancha o'zini tiklab olgan edi. O'qish imkoniyati kengaydi. Aniqrog'i dala va yaylovlarda chorva hayvonlarini o'tlatishga borganida kitob o'qib o'tirardi. Dalaga mollarda o'sha sigir qo'ylarda yaylovga olib ketardik. O'sha jarayonda ham qo'limda kitobim bo'lardi. O'sha dalada yurgan vaqtimda o'sha kitoblarimni o'zim bilan olib, she'rimni yodlardim. Darslarimni o'sha bitta qo'limda arqon bo'lsa, bitta qo'limda kitob bilan o'qiganim o'zi hamma bilardi qishlog'imda yaxshi o'qishimni. Keyin shuna qilib o'qishga tayyorgarlik ko'rganmiz. Oila ham ota-onaga qarashganman, bir vaqtda ham o'qiganman. Oliy ta'limga hujjatlarni topshirdi va u talaba bo'ldi. Faqat shartnoma asosida. Shartnomada o'qiganim uchun mendan keyingi singillarim oliygohda o'qirdi-da, ota-onam qiynalishmasin deb o'qituvchilarga, ular o'quvchi tayyorlaydigan o'qituvchilarga yonlanib, darsdan keyin ishlardim va qo'shimcha daromad, o'sha pulolarim, stipendiyam hamda o'sha ishlagan topgan pulim kontragim uchun yaxshi nima bo'lardi, yordam bo'lar ota-onamga. O'qishni bitirdim. Ilk faoliyatim advokaturada boshlandi. Advokat stajyor bo'lib ishladim. Shu orada bir ikkita hamkasblarimiz bojxonaga ishga kirishdi. Keyin bojxonaga topshirib, bojxonaga ishga kirdim va 10 yil davomida bojxonada o'sha inspektor, katta inspektor lavozimida bojxona xizmati kapitani darajasigacha ishladim. Adliya boshqarmasida ishladim. Ozgina o'sha 1 yil vaqt ichida ishlab, o'sha yerda tayyorlanib, sudyalar oliy maktabiga o'qishga topshirdim. Birinchi yili o'qishga kira olmadim. Keyin yana qaytadan kuchliroq tayyorlandimda topshirib, o'sha ma'muriy huquq yo'nalishi bo'yicha sudyalar oliy maktabida eng yuqori ball, ya'ni birinchi o'rin bilan o'qishga qabul qilindim.
Bugun esa Nozima Fatojiyeva Farg'ona tumanlar aro ma'muriy sudi sudyasi maqsadlariga erishdi va faoliyat ko'rsatyapti. Ammo sudya bo'lib har ikki tomonni ko'nglini olish qiyin masala ekanligini angladi. Ishonasizmi? Ba'zi shunaqa qarorlar qabul qilinayotgan vaqtlar bo'lganda haligi amaliyotda ko'rilmagan yoki bo'lmasam qonunda bor, lekin shunday misol uchun unga rad arizasini rad qilishim juda vijdonim qiynalgan holatlar bo'lardi. Hatto bir haftalab juda ko'p o'sha ishim tugagungacha uxlolmasdan tushlarimga chiqib chiqadi. Nima qilsam bo'ladi, misol qaysi nimani qo'llasam bo'ladi qonunda, nima qilib yordam bersa bo'ladi shu odamga. Shu holatlar hammasi tushlarimga chiqadi. To'g'ri, uxlolmay halovatim yo'qoladi. Keyin sud protsessidan keyin arizasi rad bo'lgan inson fuqaro sizga nisbatan o'zini adovatini ko'rsatsa, uni men misol uchun hazm qilish qiyinda, unga qonunda aytib tushuntirsam ham ba'zi tomonda, ba'zi holatda tushunishmaydi. Tojiyeva o'z kasbini yaxshi ko'radi. Shu sababli sohasi bilan ko'proq tillashadi. Kasb bilan har daqiqada gaplashsam kech, mashinada yurganda ham ishim turadi. Aytib, har bitta nima holatda yurganimda ishim bilan yuraman, to'g'ri. Detektiv kitoblarini o'qiyman. Va ozgina bo'lsa ham chalg'ayman, sababi unda u kitob shuni qo'ziladiki, insonni o'zini ichiga olib ketadi-da. Keyin qancha o'zingizni yo'qotasiz, shu nima kitob chekirgandan keyin ishingiz nima bo'ladi-ku va o'ylamaysiz shu vaqtda. O'sha asar bilan qahramonga aylanib, o'shani o'qiganda sal miyam dam oladi. Yana ko'proq kuxnada biron bir yaxshi ko'rgan taomimizni tayyorlaganda ham ancha miyamga dam beraman. Agar taom tayyorlasa, yaxshigina oshpas, sport bilan shug'ullansa, tezkor sportchi, turli pishiriq va gazaklarga ham usta opa. Xullas, faxrlansa, arzigulik ayol. Baxtiyor onani biriman desam, men adashmaymanimda. Mana prezidentimizga ham rahmat, keyin huquqligini qilib berdilar, rahmat. Shu nimalarda orqasida mana qizim shu darajalarga erishdi. Bunda endi jamiyatimiz ham buni rosa katta. Agar ayollarga shunaqangi huquqlar deb bermaganda, balki APS bu darajaga yetisharmidi, yetishmasmidi bilmadim-u. Yana yoshlikni eslaydi Nozima Fatojiyeva, o'sha dalalar va novoyxona haqida so'zlaydi. Novoyxonaga bordim, olamanda, keyin hali novoyga rahmat aytib aytaman. Dadam ham shu novoychi bilan shug'ullanib, bizni shu darajaga yetishgan, to'rtta qizni hammasini oliy ma'lumotli qilib o'qitishgan deb aytaman. Doim nonoganim ismiga tushadi, lekin